ارتلابم بابتابون بطا دوس لس لولم برگل تخار دوام گده گو شخص لطنی گا اندگی نورو دن تو گا یا شد بیم بروس لی بگون بزه خدا خالصه سلا بولم برگل گده سلا بولم برگل گده نو نقص بون قنی قدر سال گذشت لود خزمزه من خلا بلمی من قنی سال گذشت بولده لیکن منم چه خوزه مقصد لارم خدا خالصه اوقات لنشمس کری کتاب اخش کری ای یوتیوبده kamp notebook ko'tarib YouTube da bir bola ko'rsa bo'ladi. Misol uchun yangiliklardan xabardor bo'lib turish ziyon qilmaydi albatta. Hop, mana bizlar notebookchamizni joyib. Hop, endi tashqarida nima gap demoqchi edim. Nima? Tushmadim. Nega bu tushmam. Nimaga bu yo'li bunaqa yo'qib ketdi? Voy, nima bu? Oy, qanisa. Xo'sh, tanish bo'l. Men bu hakerman, ya'ni haker. Endi to'g'risi ham haker emas, men haker shogirdiman, cheaterman. Nu mayli, bunisi farqi yo'q. Endi o'zimni haker deyish yaxshi ko'raman, lekin hakerlikka qaramanki bor. Men prosta o'yinda mumkin bo'lmagan narsalarni ishlataman, ya'ni cheat deyiladi. Bu xullas sig'ib etganda, seni bugun qishlog'ingda seni trolling qilishga keldim va seni qishlog'ingda deb belasini chiqaraman. Yo bittaman. Xo'p, qara. Unda anu toshdan yasalgan uy ichiga bor. U yerda sana surpriz kutib turibdi. Nima? Kim dedi? Tushunmadim. Bu men hakerman dedim yoki men cheaterman dedim? A, menim shu men hakerga hali yeta olmaydigan odam. Qarachi, men ham aytib ketdi. Nima balo bu yotdi bu yerda? Nimali? Jitlar yo'q o'xshaydi. Bu qanaqadir juda ham qo'rqinchli. Mayli, bizga blok kerak bo'ladi. Bu yerda hop qanaqadir Ha bo'pti, o'zimiz uyimizdan foydalanamiz. Xo'p, mamnun olamiz. Eng yaxshi variant bu. Bundan boshqa variant yo'q. To'g'risi desam, juda ham hayajonlanib ketyapman. Qanaqa qilib men bunaqa to'g'risini g'alati deyman. Bu yerlarni qaraylik, yo'qib qo'ygan, qaraylik, yerlar yo'q. Ha, mayli, mayli. Hayajonga berilmaymiz. I, toshli uy dedim. Ha, toshli uy dedi. Toshli uyga boramiz. Xudo xolasa. Lekin g'alati, g'alati. Ha, keyin do'stlar, hammalarni Ro'za Ramazon oyi bilan tabriklayman. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Hammalarga sog'liq va salomatlik tilayman. Abola. Videoga qaytamiz. Xo'p, mayli. Xo'p. Aka, kommentariyaga sizga ham biroz bo'sh yasab chiqmasin. Ha, bo'pti. Albatta hazir. Nu, majburlamayman, lekin yozib qo'ysanglar xursand bo'lardim dedi. Xo'p, mayli. Videoga qaytamiz. Xo'p, demak, men buni buzib olaman. I, voy. Va, mayli. Qanchalik ham omadsizman. Nu, omadsizman emas. Alhamdulillah, hammasi yaxshi. Bo'ldi. Buni olamiz. Voy. Voy. Nima qoma? Opa, bu bombol. Do'stlar, men o'ylab, do'stlar emas. Davayte, bratanni deymiz, bratanni. Qisqarib aytganda, gapni cho'zmaymiz va u yetgan uyga boramiz. Hop, men bizga blok kerak bo'ladi. 22 ta blok menim chetadi. Ketdi. Men top-toza bedvarsman, takishdim. Opa. Opa. Bo'ldi. A, men bu uyni nazarda tutdim. Bu uy yarmi ham ketib qoldi. Ha, bo'pti. Ketdi. Mana shu uyga, hop, ketdi. Kutu. Sizlarga aytadigan bo'lsam, hozirdan noqulayroq vaziyatdamiz, chunki menda blok qolmadi, ko'rishlar mumkin. Va men bu yerda sakrashim kerak. Juda ham adrenalin, lekin bilmadim. Mayli. Bismillah. Wow, ajoyib. Wow, prosta bomba. Gap bo'lishi mumkin emas. Hop, kabi. Ana fantastika bo'lib ketadi. Shu qushni qo'shib qo'yish kerak edi, oq qora. Albatta oq qora bo'lib tushmaydi, bilaman. Hop, bizga yozgich yer kerak bo'ladi. Yer. Hop, yer. Menimcha bo'ldi. Mashina chi yer yetadi. Men bu uy degandi-da, ketdi bu uyga. Hoppa. I bu uyga keldi. Bu uy menimcha hammasi yaxshi. Nega u bu yerga kelishmayotgan? Toshli uy deyotaram, toshli uy mashina. Chunki boshqa toshli uy yo'q. Hop, bu yerdachi. Bu yerda aha. Aha, ham tunarli. Men bu yerga tushishim kerak deyotaram. Unda, men chunam. Bo'ldi. Qani ismli ketdi. Bu. Aha. Qanaqadir lyuks xona bor ekan. O'tib tiniti ko'rib turaman. Bu juda ham yomon narsa, men xabarim bor. Hop, men ismiga ketdim. Hop. Vau. Qanaqa bu lyuks xona? Orqada qanaqadir bilmayman nima bu. Bush. Bosh. Yo, tiniti portlab ketib qolmasa bo'ldi. Ato tugadi bo'ladi. Aytadi, tugadi dedim. Ha, bo'pti. Bu nimalar tushman, mayli. Bu yerda qanaqadir dosh ko'targichlar yoki o'zbekchasi ketganda kolonka. O'zbekchasi kolonka bo'lmaydi. Ha, bo'pti. O'zbekchasi ketganda dovush ko'targich yoki dovush chiqargich sanab aytganda. Hop. Bu yerda nima bor?
Xo'p, menga judayam qiziq bo'ldi nima borligi. Kendine bu kez o hareket edin. L, U, L. Yani L, U, L. Degen. Yani yok de Lul. Degen. Gözümde topşen kere. O şerde çip mange. Almaz doğuşa gen. Buram bitti. Yok. Aynısı. Kulaş tuşu çık gelişi kere. Bulması. Sarı kuşluğun portlar getirdi. Sanki 5 minut bok. Bakın tezleş. Tuşu çık gelişi kere. Bana bir şey bütün dünya bitti. Bulması. Minden yakışılı kutma. Bana bunu kal. Bana bunu kal. Kıptaşı var. Так что, тезлеше қойын, ату қиын болады, амапта макет. Неме? Неме? Қозы, қозы сілерам не болкен, чүнділемі қана қылып бұ, ақылге сұмы дейу. Демәк, қар бітті үйләні тегеде мамныңқы тыныты бар, тұғыр ма? Деме, әгер қозыр ман, бұ маны маша, маштан қочып кетмей оқшы болсан, үйләріміз портлап кетеді, тұғыр ма? Маным чүшін қыды, да? Шлача тоқ, әтші бойы че әқана қыдыр ұму ма, өкеді лұм ма, бір бұла деген сөзі топшымыз керек екен. Чумам, ғырт ұму ма чүнгенім ек. Қана қыдыр ұму деді ма, өкеді ұлу деді ма. Ха, бір бұла деген сөзі топшы керек деді. Лекен, чүнәрлі, чүнәрлі, шлача тоқ. Шлача тоқ. Деме бізеге қана қыдыр сөз керек. Ато құшлығымызға портлап кетеді. Ішілім көр, әгер мамамыз ой, сәр қолды. Мамамыз шығып кетіп қошырсан болады, лекен ұнықы болады деген болса, құшлығымыз портлап кетерген читірілші бойынша. Читірінді мамамыз қы, ойынды болмайды деген, қонынды бұзар нәрсені шілтеді деген адам болса керек. Сәр қолды. Ке әтті досы ешкен болса еле, қыч қанақы житірлі, ю, бір өзі инсан, бұл құшлығы, құшанге, фақат бір өзім бар. Жүрден қиын болады бойлы ама. Хоп, қанақы дұр бір болу деп көрсетті бұры. Мәлім, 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 мәлім. Хоп, маңе кере болады, қанақы дұр, қанақы дұр, бәлі, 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 бәлі. Опа, яқшы. Беодам, беоды ек, беоды қышнасы ек. Беодач, беодач, беоды ем қышнасы ек. Демен бізеге қозы қытып топшымыз керек. Бұл мәлімше жүдем Ой, бұлтан бұзып тұрамыз әп. Бұны бұзмасы жүдем қиын болады осын сан. Болды. И, қарелі. Қанақы дұр ұғы дұрым. Бір болу насан топшымыз керек. Паста деді дұрым. Паста, паста. Йоқ, бұттамаз. Бұттамаз, бұттамаз. Бұл дейамаз, и бұл дейамаз. Реакция, реакция. Бұл реакция дейлады. Бұл реакция. Bu cüdem kodda reaksiyon. Bunu çözülen kodda o reaksiyonla buluş gerek var. Uzur uzun. Dostlar, kıyım vaziyet bu oldu. Ulup kolardım. Şu an ki sekin yanımda aktarıp. Oğlum. Sile kor değil. Sile de yaşlanıyor ya. Şuna kadar video de bop tırada bu. Karda hemen video ile zor çıkıyor. Diyanamaz video orken bu şeyle. Hop, bunu biz ölçümüz gerek. Bize ki dostlarım cüdem kop. Blok gerek böyle de. Demek ойлап қарадыған болса ботта. Йо, короче, қысығып айтқанда қанақа дұр лүлмеді, өкеді лолмеді білмеймін. Шұнақа сөз тапшы керек. Аха. Аха. Шұнарлы. Қозысылар аман көрген нәрсені көріп осылады деп ойлаймын. Немеге десе лотта лүл деп жазып қойыпты. Менімше біз мәктепке түсіміз керек. Ондан аз сұрағым бар, біз жоқ қанақа түсеміз. О май гад, қанақ қылып. А бопты. Deme uyga kirib chiqmasam bo'lmaydi. Bo'pti. Xo'p, mana topdim, topdim. Bizaga juda ham kerak bo'ladigan, as qotadigan narsamiz uyda yaqindagina bozorda sotgandim. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Yebe, ishlatsa ishlatimizda. Xo'p, bo'ldi. Opa. Sali qolib ketdi. O'zi ham sali ham sali qoldi-yu, nimalar qolmaman? Mayli. Hop, mana mamga tushimiz kerak ekan. To'g'rimi, do'stlar? Bo'ldi, kechqurun ham tushib qoldi. Aytishi bo'yicha bu yer portlab ketib qolmasa bo'lib ketdi. Oh my god, oh my god, oh my god, nimalar qo'yma. Bo'ldi, bo'ldi, akkuratni, muhimi akkuratni.
tuxum akkuratni. Bo'ldi. Yaxshi, yetib keldi. Bo'ldi. Zo'r. Просто красава, yetib keldi. Chiroyli, ajoyib. Magical. Sarab aytganda istasiga. Hop. Mana o'sha. Qanaqadir tosh. Menimcha o'sha etgan tosh. Va o'ylab qaraydigan bo'lsak, menimcha u 5 minut degani, menimcha ulguraman. U 5 minut ichida olib kelmasanglar, olib kelmasang, endi dabdalan chiqadi degani. Menimcha ulgursam kerak. Har holda ulgurishim kerak o'ylab qaraydigan bo'lsak, menimcha ulgursam kerak. Nima? Boshim. Oh my god. Gap bo'lishi mumkin emas. Prosta Minecraftdan qotib qoldi. Ko'rishingiz uchun qishlog'imizni portlatdi. Yaramas chitir. Menimcha sizlar chitirni tinitili kimida eslab qoldinglar. Hali u chitir bilan alohida o'z dushi, ya'ni sizlarga aytganda dushi gaplashib qo'yaman. Mayli. Dabdala chiqib ketdi. Mayli. Bugun videorolgimiz shunday iborat edi. Hali alohida bunga qarshi bo'lgan video chiqadi. Hali unga ko'rsatib qo'yamiz. Sog' omon bo'linglar. Keyingi videorolgimizda ko'rishguncha. Tugadi. Albatta like bosishni unutmanglar. Tugadi. Bo'l chiqib ketaveringlar. Bo'ldi chiqib ketaveringlar. Tugab bo'lgan. Nimani kutasizlar? Menimcha sizlar yana gapirishimni kutasizlarmi? Yo'q, bemalol chiqib ketsanglar bo'ladi. Video tugadi. Yo'q, realni tugadi. Yo'q, qarang. Men sizga qaytadan tushuntiraman. Bemalol chiqib ketsangiz bo'ladi. Video tugab bo'ldi. Ne çıkmayapsız? Oy gap yoruluyken. Ne? Acayip. Magical. Ababde. Çıkıp siz böyle. Bu sefer anlattı yani. De. Çıkıp git oraya. Ya çıkıp git oraya. Oy gap yoruluyken. Siz çıkmıyorsak yani size. Be. Sizge gap yoruluyken. Düşü yürüyorsunuz. Soğamam olayım.